Подписчик larimga дух beramanmi? Berasiz, aka. Ha. Дух beraman. Xo'sh, xalq tilida aytganda Amir Temur ko'chasi, ommaviy o'zimiz tilda aytganda Lenin ko'chada antiqa elektronika ishonchli baraka do'konimizda aksiyani jindisi bo'ladi. И подписчик larimizga bomba qilib beramiz. Bomba. Eshitamiz, qaranglar. 7,5 kilolik elita birinchi asosida ishlab chiqarilgan pol avtomat kir mashinamizni 1 million 100 ming xarid qilasiz. Bonusiga plus ichida bitta choperni sovg'a qilamiz aksiyasiga. Ro'za Ramazon oyida aksiyani jinnisi bo'ladi. Yana diqqat qilasizlar, eshitib qo'yingizlar. 10 kilolik Texnovil brend asosida ishlab chiqarilgan pol avtomat kir mashinamiz Topinarman qaydaman. Akalarga jo'natib qo'yasizlar, kelinlarimni qo'llari qiynalmasin degan holatda plus bonusiga nasosi bor. Ochasiz, nasos. Biz nasosimiz mana, nasosi. Shundan ichini ochganingizda mazza qiladigan 2 oylik ichida посуда si bor, sudasi bor, 3 kilolik подарка qilasiz. Подарка. Bo'lsa Qamashi xalqiga bo'lsin. Hoji akalarga, kelinlarga, akalarga, tog'alarga, amakilarga jo'natib qo'yasizlar, qiynalmasin. Bonus plus ichida turadi. Kelasizlar, xarid qilasizlar. Amir Temur ko'chasi antiqa elektronika ishonch olamida xarid qilasizlar. Nimadir qo'shing, aka, nimadir qo'shing. Qo'shamiz. Yana qo'shamiz. 10 kilolik pol avtomat kir mashinaga plus yap yangi mana Menix brend asosida chiqarilgan quyosh panelli pechkani bonus подарка qilib beramiz. Yasha. Nima deyapti? Bo'lsa bo'lsin, xalqqa bo'lsin, Qamashi ahliga bo'lsin. Katta chegirmani boshladi antiqa elektronika ishonchli baraka do'konimizda. Любой беспробег pol avtomat kir mashinalar xarid qilasizlar. Kelasizlar, tirs tirs layk bosasizlar, uzatma qilasizlar, tog'alarga tashlab qo'yasizlar. Chegirma narxda qilib beramiz. Yana katta yangiliklarimiz bor. Obuna bo'lishni unutmangizlar. Boshingizlar, tog'alar.